Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti akademik litsey tomonidan tashkil etilgan Ziyostab ko'rsatuvining 2-mavsum 3-chi sonida sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Shunda ustozlar qatoridan joy olgan akademik litseyimizning turk tili ustozlari Valiyeva Nozima opa va Tojiyeva Osiyo opa biz yuradi ko'rpavo, sharla ko'targan, kimdir bir dunyo to'rta ko'targan talabalar uchun qaysi kun bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha talabalar kuni o'sha kun bo'ladi. Bizni guruh boshlig'imiz, ya'ni starsdan ham o'rni katta. Turk tili menga tushishini bilmaganman. Unda har yili har xil tillar ochilar ekan universitetda tarjimonlik yo'nalishida. Onajonimlar va onamlarning onalari ham, otalari ham o'qituvchi bo'lishgan va balki bu qonda bor deb ham ayta olamiz. Onamdan rad qilganman. Shu orada onam Osiyo menga qo'ng'iroq qilib qo'ygan. Shaxsan bir uchinchi guruh o'quvchilari iltimos qilishdi shu gaplarni yetkazishni. Qancha ularga talabchan bo'lmay, qancha qattiqqo'llik qilmayin, ular baribir yaxshi ko'raverishadi. Lekin yomon baho qo'yishni xohlamayman. Aynan Nozima opada ham juda ham go'zal taassurotlar bor ekan, ya'ni litseyimizning eng yaxshi va eng chiroyli o'qituvchisi ham deb aytishdi. Albatta. Shunday bir ibora bor, hamma ham o'z bolasini yaxshi ko'radi, lekin hech kim birovning bolasini yaxshi ko'rib, ilm tarbiya bilan bera olmaydi. Turk tili, Istanbul, tarix, turkchoy bu ro'yxatlarni davom ettirsa bo'ladi va bu so'zlarni eshitgan har qanday insonning orzular, g'oyalar og'ushida turmasligi amri bahor. O'zbek tili, turk tili, turkiy tillar oilasiga mansubligini hammamiz bilamiz. Mavzu turk bo'ladi, sertifikat mavzusi, aynan turk tilidagi sertifikat haqida ham biroz ma'lumot berish. Turk tilidagi sertifikat boshqa tillardagi kabi 4-ta yo'nalishda, 4-ta etapda olinadi. Ya'ni o'qima qismi, yozma. Faqatgina milliy sertifikatdan tashqari xalqaro sertifikatlar ham mavjud. Bugungi kunda Turkiyada YOS va TOMER sertifikatlari bor, lekin bu O'zbekistonda o'zining kuchiga ega emas. Zamon bilan hamnafas bo'lish naqadar yaxshi. Hozirgi zamon intervyularni ajralib qolmaslik maqsadida sizga tayyorlangan bir nechta bet savollarimiz bor. Bu savollarga qisqa javob berishingizni so'raymiz. Qay masalada talabchisiz? Onalik va o'qish masalasida. Foydangizni buzib turasizmi? Yo'q. Omadsizlik omadmi? Qaysidir ma'noda ha. Qay masalada talabchansiz? E'tibor. Rahmat javoblar uchun. Sizlarga ham rahmat. Shu fursatdan foydalanib, mani har doim qo'llab-quvvatlab keladigan ota-onam va oila a'zolarimga rahmat aytib qolaman.